Assalomu alaykum, hurmatli Umid Rashidov YouTube kanali, TikTok, Telegram gruppalarimiz a'zolari. Qadrli do'stlar, Surxondaryo viloyati, Sho'rchi tumani, Inglizda 23 sotiq hosildor yer sroshni pul zarurligi uchun sotilyapti o'rtoqlar. Kim agar yaxshi yer izlab yurgan bo'lsa, puli qulaylardan izlab yurgan do'stlarimiz bo'lsa, sroshni aloqa chiqishingiz mumkin. Ertaga yer sotilib ketgandan keyin afsuslanib yurmaslik uchun. Aytganimizdek, 23 sotiq, dokumentlari hammasi joyida, suv, bosh quloq, ichimlik suvi hamda oqma suv kelarkan. Kartoshka eksangiz ham bo'ladi, piyoz eksangiz ham bo'ladi. Chunki Sho'rchini yerlari juda yaxshi. Sho'rchida ham ko'p bo'lganmiz. 7-8 tonnagacha piyoz chiqarkan ekkanida. Agarda siz kartoshka eksangiz, Kamoliddin akaga o'xshab, bemalol kartoshka ham bir 3-4 tonna kartoshka ham olsangiz bo'ladi. Xullas, yerimizda narxi 1000 dollar baho qo'yilyapti. Kami bor, realni oladiganlarga naqd puli bo'lsa, kelishtirib berar joy bor. Aynan Umid Rashidov YouTube kanali obunachilariga. Agarda Umidjon, bu yeringiz juda katta ekan, bizga bir 10 sotiq kerak edi, bu yerni bo'lib sotmasmikan degan xayol o'tayotgan bo'lsa, uni ham iloji bor. Bo'lib sotishga ham ketadi, hujjatlar qilib beriladi. Yo'llar tosh to'kilgan, maktab yaqin, katta yo'l shaharga yaqin, bemalol olib o'zingizga uy qurib, mazza qilib mana shu uyda sotib olgan tomorqangizda oilaviy yashasangiz bo'ladi. Hammaga rahmat, sog' bo'lingizlar. Videoni oxirigacha ko'rganlar bitta like'ni bosib qo'yish esdan chiqmasin.